Shuning uchun vaqt tez o'tadi, vaqt qadrini bilishimiz kerak. Vaqtni 1 minutini ham bekor o'tkazmasligimiz kerak. 1 minut vaqtdan bekor o'tkazmasligimiz kerak. Tayyorgarlik. Shunda keyingi natija yaxshi. Mana shu yigitlarimizni tarbiyalagan irodali bolalar. O'zini ikkita qiz olgandan ham o'zlari haligi nima deydi? Tushkunlikka o'zini yo'qotmadi. Shunday o'shaning uchun hammamiz rahmat etamiz sizlarga. Mana shu Islomjonga katta rahmat, mana shu yigitlar tarbiyalari uchun, mana shunday nimaga aylanishdi. Katta futbolchi bo'lib samolyotinglar bo'lsin. Lekin samolyot olganda ham oyog'ingni yerdan uzish kerak emas. To'g'rimi? Hech qachon manmanligi berilish kerak emas. Har doim skromniy bo'lish kerak. Oddiy bo'lib, hech qachon ashir oyoq yerdan uzilmasa, Xudo ham yo'linglarni ochib beradi. Qo'l bosuvliklar, o'sha murabbiylarning bergan taktikasi bilan, bergan o'sha ko'rsatmalari bilan ish qilsak, hech qachon adashmaymiz. Shuning uchun bu narsa juda muhim. Sizlar ruhan kuchli bo'lasizlar. Ruhan. Buni ko'rsatdinglar maydonda. Ruhingiz juda baland. Shuning uchun mana shu baland ruh bilan keng o'yinlagan, keng musobaqaga tayyorgarlik ko'rsanglar, hech qanaqa raqib, hech qanaqa hakam xalaqit qila olmaydi. Sizlar maqsadga yetishingiz uchun. Mana shuni ushlash kerak ham. Hop, ertaga kim agar shunga amal qilsa, oldingi xatolarni qaytarmasak, bizani akalarimiz qilgan xato. Biz oxirgi manzilga yetib boramiz. Milliy terma jamoaga boramiz va